5-6 yil oldin xuddi shunaqa payt maktabga forma qilgani bozorga borardik ayam bilan birga. Shu har yili forma qilgani borsak ham, har yili shu keyingi yilga to'g'ri kelib qoladigan narsalarni terib kelardim полный. Bozorga olib borib olguncha tanlagan aytgan narsangni olib beraman deb, yo'q, va'daga vafo yo'q, akalar. Borgandan keyin u aya erkak bo'ling deyolmaysiz. Tanlov qanaqa? Любой bitta magazinga kirib, ana hunoni tanlagan, olib beraman shuni derdi. Ana shu tanlov. Variant bitta, зато tanlov sizniki. Oq ko'ylak, hali yonboshida chizig'i bor shim bor-u, qora shim. Dazmol shim. Talpada qolib ketsam dazmoli buzilmay. Ana shunaqa shim. Keyin haligi krossovka bering desam, yo'q deb turib tufli olib beradi. Ustozing ming'illaydi, forma kiysin deb tufli olib beradi. Uchi uzun, Buratinani burnidan ham uzun. 90-yilda hofizlar kiyadigan. Hammasini kiyib chiqsangiz, yomon maqtab, "Opa, o'g'lingiz uchun ekan, yomon yarashib qo'ydi" deydi. Qayerda yarashadi? Haligi paxta terimdan qochib kelgan bolalarga o'xshab qolardim. Haligi sigan lo'lilar to'yini ko'rsanglar, aroq ushlab olib bittasi qilib turadi-yu. Ana shunga o'xshab qolar edim. Зато bozorda oxirida shu shashlik yerda mana shunga ursam qaytaverardim.